ismillahi rohmani rohim alhamdulillahi robbil almn ho'p in ji rhmaullohni soul xotir kitobidan ba'zi bir e, ma'nolarni o'rganayotgan edik ba'zi bir gaplarni shundan e, bugungi mavzuyimizda xatolarni oqibati degan mavzuda bir fikr aytgan ekanlar u kishi shayx aytadilarki xatolar kelaveradi uqubatlar ba'zan ya'ni uqubat birdan keladi odam bir xato ishni qilsa uqubati birdan keladi va gohida allohni halimligi uqubatni kechiktiradi ya'ni uqubat kelmay turadi ba'zan aqlli odam agar bir xato ish qilib qo'ysa deydilar tez tavba qiladi qancha qancha osiylar bor alloh taolo uqubatni tez bermaganligi uchun aldanib yuribdi ha indamayaptiku bo'lyaptiku masalan harom yeyapti luqma harom yaxshigina yapti qarasa qavmni ichida eng boyi bo'lib yashayapti yaxshi yaxshi ketyapti hamma narsa meniki to'g'ri ekan deb o'ylab qoladi bu johil odam bu shunda aytadilarki uqubatlarni eng nimasi uqubatda masiyatlarni eng tezi xola an lazzatin tunsan tunsin nahya ya'ni o'sha uqubatlarni masiyatlar ichida eng uqubatni tezrog'i o'sha qaytariqni unutyboradigan lazzatdan xoli bo'lganidir ya'ni lazzat masalan qaytariqni unuttiradigan lazzat bor masalan uqubati masiyatni lazzati bor masalan zino qiladi aroq ichadi boshqa bo'ladi mana shu lazzatlardan xoli bo'lgan narsalar deyapti lazzatlardan xoli bo'lgan narsa ya'ni bu, bu, ki, şey odan, Uşa, bunu, bu ge, gana, nima degani bu deganiki masalan shayx odam yoshi katta odam zino qilsa o'sha zino qiladigan zinosi buni go'yoki bu olloh taologa muanada qilyapti degani muanada nima degani nima qilaolasan deganday qilib qilyapti o'zi aslida masalan yosh yosh yigit zino qilib qo'ysa ha bu yosh yigit shahvatini tiyolmay qolgan u mayli qilaversin degani emas bu u ham bir birna endi endi yoshi katta chol odam dori ichib zino qilyapti masalan mana shu lazzat bormi u odamda lazzat yo'q o'sha gunoh qaytariqni unuttirib qo'yadigan lazzati yo'q bo'la turib dori ichib qiynalib shu gunohni qilyaptimi bilaveringki buni uqubati tez keladi bunga degani ya'ni buni uzri yo'q bu odam qilayotgan ishini muanadatan ya'ni alloh taologa dushmanchilik qilib qilyapti degani xuddiki olloh taolo bilan bellashishga chiqqan odamga o'xshaydi qani nima qilasan deb ya'ni tujibu alal au munazaatan lahu fi agar alloh taologa bu qilgan ishi e'tirozni keltirib chiqaradigan masiyat bo'lsa e'tiroz e'tiroznim misol uchun bachchavozlar ko'chaga nima ko'tarib chiqdi bizni bizga sharoit qilib beringlar deb meting qilib bu nima uchun chiqyapti ko'chaga ular biz quloqlariga toqqan lavlari bo'yalgan har xil rang barang narsalarni ko'tarib ular ollohga dushmanchilik qilib turib shundoq ko'chaga chiqyapti mana bu, bu. narsa olloh taologa e'tiroz xoliqqa e'tiroz bu va alloh taoloni azamatiga tortishish bu ollohni shariatiga teskari chiqish uchun ko'chaga chiqdi mana bu narsa Alla, la in min bu tuzatib bo'lmaydigan narsa bu ya'ni bu o'rnini to'ldirib bo'lmaydigan narsa buni uqubati albatta keladi buniki degani xususan agar bilgan odam qilsa bu ishni mana bu mana bunday narsani olloh taolo tashlab qo'yishi nodir bo'layegan ya'ni bu narsani hech qachon bunga muhlat berilmaydi eng tez uqubat kelayotgan narsalar bo'ladi bu shu ma'noni tushundinglarmi shuni ya'ni bu ibn i nima kitobida o'qidik buni uzun nimada yaqinda o'shanda o'sha kishi shu ma'noni kengroq qilib tushuntirib bergan ekan ya'ni gunoh bilan gunohni farqi bor gunohlar bor bir xil gunoh bor masalan yosh yigitdan qilingan kelgan zino bilan chol odamdan qilingan zinoni farqi bor olim odamni qilgan xatosi bilan johil odamni qilgan xatosini farqi bor <coughs> <gürtü> <gürtü> hammasi ham xato hammasi ham masiyat lekin masiyat bilan masiyatni farqi bor abdulmajid ibn abdulaziz aytadilar xurosonda bizda bir odam bor edi mushafni uch kunda yozib chiqqan ekan ya'ni uch kunda mushaf yozgan kuniga um, o'n poradan yozgan o'ylab ko'ring endi bu qoyil qoladiganmi qoyilmisiz shunda bir odam yo'liqib turib mushafni nechi kunda yozdingiz degan shunda shunday barmoq bilan ishora qilgan ekan ya'ni ibhom va sababa va musto uchta barmog'i bilan shunday ishora qilib fi salasin degan ekanda vamamassana mil degan oyatni o'qigan bizni qiyinchilik ushlamadi degan bu olloh taolo oyat ollohni ta oyatini keltiryaptiki biz oy osmonlarni yaratdikda bizni qiyinchilik ushlamadi degan oyatini uch kunda yozdik bizga qiyinchilik kelmadi deb oyatni o'ziga keltiryapti bu qanaqa ish endi bu uch kunda yozibsan mayli lekin bu muanada ta alloh taologa bu alloh uchun kelgan narsani shunday qilib ko'rsatgan shunda haligi uchala barmog'i ham qurib qotib qolgan ekan mana shu uchta barmog'i ishga yaramayotgan bo'lib qolgan ekan mana bu tez uqubat kelganligi ge bu uqubatni tez kelishini bir nimas mana <laughs> bundan qo'rqishimiz kerak biz uqubat sekin kelishi De, Meselen, da umid bor masalan alloh taolodan mag'firat so'raysiz kechirishsini so'raysiz qilgan hasanatlaringiz bo'ladi masalan <coughs> azobni yo ketkizadi yo yengillatadi hasanat saat bu narsalar bor lekin tez kelishi bor buni odam bilgan bilish bu fih bu shuni bilingki bir xil azoblar bor tez keladi juda yam mana shulardan bittasi mana shu buni xatosini his qilyapsizmi qilgan odamni xatosini oddiy bir xato emasda bu uch kunda mushafni yozdimi katta ish qildi lekin nechi kunda yozding uch kunda charchamadingmi deganda bunday qilib turib deyapti biz charchamadik deb ollohga o'ziga aytgan oyatni bu odam o'ziga tushirib aytyapti <laughs> ba'zi fasih odamlar hayoliga kelgan ekanki men qur'onday qilib gapira olaman degan narsa ya'ni qur'onday qilib men gapira olaman deb o'zicha o'zi o'ziga uzu, baho berib yuborgan bir kuni bir g'urfaga yani xonasiga chiqib o'sha yerda xoli qolgan ekan bir o'zi o'zini ustida ishlash uchun aytgan ekanki uch kun menga teyishmay turinglar degan uch kun teyishmay turinglar degan keyin uch kundan keyin odamlar chiqsa qalam qo'lida mana shu qo'li qotib qolgan o'lgan holatda qalamni ushlab qotib qolgan ekan ya'ni bu degani uqubat tez keldi manmansirab haligi o'ziga o'zi baho berib qur'onday gapiraman u til bilan aytmadi xayoliga keldi u narsa abdulmajid aytgan ekan men bir odamni ko'rdim xotiniga hayz paytida ham yaqinlik qilaverardi degan xotiniga hayz paytida ham yaqinlik qilaverardi keyin o'zi ham hayz ko'rayotgan bo'lib qoldi o'sha odam degan uqubat tez kelganligi keyin bu narsa juda yam ish ko'payib ketib qiyin bo'lib ketgandan keyin haligi odam qattiq tavba qiluvdi yana to'xtadi degan bu uqubatni tez kelganligi alloh subhanava taolo muhlat beradi bu xatolarga uqubatga lekin ba'zi gunohlar bor tez keladi degan uqubati xuddi shunga o'xshaydi bu hammamizga tegishli narsalardan biri deb o'ylayman bir shaxsni bir narsada ayblash falonchi deb uni haqorat qilish ya'ni undan ham yomonrog'i o'ziga tegishli emas narsalarda ko'zi ojiz odamni ey amo deyish sochi yo'q odamni ey kal deyish ko'zi ko'r odamni ey ko'r deyish masalan cho'loq odamni cho'loq deyish yoki xilqati masalan nima masalanxunukroq bo'lsa ustidan kulish uni har xil nimalar qilib mana bu narsani uqubati tez kelayotgan narsa ekan hattoki adashmasam shabiyni bir gapi hozir xotiramga kelib qoldi men birovni ey homilador deb ha, ayol kishini ayblashdan qo'rqaman o'zim homila bo'lib qolishdan degan ekan erkak kishi ya'ni bu ollohni sunnatini bilgan odamni gapi bu yani ki, tana, durup, çıkıp, ya bu deganiki birovga qilingan tana tez o'ziga qaytib kelishi shuning uchun birovni sharmanda qilaman deb turib ijtimoiy tarmoqlarda chiqib uni nomini yomonga qara qilaman degan odamni o'zini nomi yomon bo'lib qolganligini ko'raverasiz bu uqubat bu alloh Allah, taolo tez uni o'ziga qaytarayotgan narsa bo'ladi bu ibn sirin aytgan ekanki men adamdı, bir odamni kambag'alligida bir ayblab masxara qiluvdim degan e muflis deb turib uni haqorat qilgan bir tiyinsi qolmagan odam bankrot bo'lgan odam deb aytuvdim o'zim shundan keyin qarzga botib qoldim degan hayotini oxirida muflis bo'lib o'lgan ekanlar u kishi o'zlari bo'lmasa muhammad ibn sirin qanday katta imom gohida aytadilarki shayx şey, uqubat kechikadi gohida umrini oxirida kelar ekan gohida o'sha uqubati umrini oxirida keladi haligi o'g'li bor o'ylab gapirsin qizi bor o'ylab gapirsin u ham deydiku bilasizda maqolni o'sha birovni qizini gapirsangiz o'zizda ham qiz bor birovni bolasini gapirsangiz o'zizda ham bola bor mana shuning uchun odam birov haqida gapirganda men shu odob bo'lgan men uchun bir nimalardan bir kuni bir shayx bilan suhbatlashib o'tirgandim o'sha kishini oldida bir kim haqidadir gap ketdi uni qilgan kamchiligi haqida jiddiy xato edi u xatosi hada h bashariy dedi de, o'tib ketdi bu insoniy xato hammada ham bo'layotgan narsa dedida de, juda ta'sir qildi menga shu bizda bo'lsa ya o'sha odammi rostdanmi ollohi shunday qilganmi yo'g'ey yo'g'e kayf qilaveradida odam o'shani yana aytsada u odam yo ishonavering ishonavering o'zim ko'rdim o'shani deb unga takror takror uni xatosini aytib bo'yniga qo'yish o'shani aytsa maza qiladi bu odam sizga nima keragi bor uni xatosini aytish siz xato qilmaysizmi masalan sizda yo'qmi kamchilik hammamizda bor bo'lgan narsa bu bitta gap bilan aytganda do bashariy ya'ni insoniy zaiflik hammamizda bor bo'lgan narsa ayniqsa tasir ya'ni odamni qoqilishi uzoq bo'lib ketsa uzun umrini oxirida bo'lsa yoshi katta bo'lsa ya'ni yoshlikdagi bo'lgan xatolarga qarilganda qarigan paytda qoqilsa odam mana bu narsa yomon narsa alloh taolo aytadiku sizlarni bittalaring yoshi kattarib uni oldida kichik kichik farzandchalar yosh bolachalari bo'lib tursada uni farzandlariga keladigan daromadi kelib turayditgan bir bog'i bo'lsa keyin bir kechada uni bog'ini osmondan bir olov kelib turib kuydirib bog'ini kuydirsa keyin u odam bog'ini qaytadan qilay desa kuchi yetmaydi qilmay desa farzandlarini boqishga bog' bak kerak qanday holatda qoladi o'sha odam <laughs> o'shanday bo'lishini kim xohlaydi deb alloh taolo odamlar ichidagi odamlar undan qo'rqadigan bir holatni masal qilyapti nimaga iymonli bo'linglar vaqti kelgan paytda sizlarga umrlaringni oxirida munofiq bo'lib turib eng iymon kerak bo'lgan paytda iymonsizb qolmanglar degani mana bu narsa haqiqatda ham inson yoshligidagi qilgan xatolarni javobini qarilikda berish bu juda qattiq og'ir narsa bu shuning uchun shayx aytadilarki xatolarni oqibatidan juda qattiq ehtiyot bo'linglar va inobatga uni o'chirib yuboradigan inobatga shoshilinglar ya'ni alloh taolo g'ofuru rohim bo'lgan zot bizni olloh taoloni qilgan yaxshiligini bitta ko'rinishilardan biri xatolarimizdan hech chiqmaydi agarda hech chiqqanda edi bu yerda o'tira olmasdik hech qaysimiz xuddi shoir aytganday ahsanallohu bina innal la tafuhu ya'ni ollohni bizga qilgan yaxshiliklaridan xatolarimiz hech chiqarmaydi shuning uchun shuncha xatolarimiz bilan shuncha joyga kelib o'tiribmizmi bir salaflardan biriga taqsir bir karomat ko'rsating deganda turib o'rnidan yurib qaranglar shuncha gunohim bilan yengil yurishimni degan ekan bu ham bir karomat degan ekanda alloh taolo bizga yaxshilik qilganligi mana shu yerda o'tirishimiz olloh satr qilganligi gunohlarimizni ollohdan tezroq inobat qilib xatolarimizdan kechirim so'rashimiz kerak olloh kechiruvchi zot har qanday gunohni alloh kechiradi faqatgina chin qalbdan inson tavba qilishi kerak buni ya'ni gunohlarni juda xunuk ta'sirlari bor agar tez kelsa deyapti uqubati tez kelsa juda xunuk ta'siri bor bo'lmasa jamlanib turib umringizni oxirida qariganinizda kelishi bundan ham yomon bo'ladi ya'ni bu kelmayapti deb o'ylamang ki gunoh o'zi doim aytamizku gunoh arab tilida zambun de deyiladi zanbun dumni zanabun deyiladi zanab dum dum sohibidan ajralmay yurgani kabi gunohni ajralmaydigan bir uqubatlari odamga keladi buni oldini olayotgan narsa mag'firat alloh taoloni mag'firati bo'lsa o'sha yomonliklar kelmaydi alloh taolodan kechirim so'raymiz gunohlarimizga ke tavba qilamiz والله أعلم وصلى الله على سيدنا ونبينا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين